Play-offga chiqish O'zbekistonga imkoniyat bormi hozirda? Kolumbiya Kongo bilan o'ynadi va 1-0 hisobida mag'lub etdi. Ikkinchi O'zbekistonning to'plari farqi juda ham yomon ko'rinishga keldi. -8. So'nggi turda Kongo qanday hisobda bo'lsa ham yutishimiz kerak. Yirik g'alaba qozonsa yaxshiroq, ammo bunga ishonish qiyin. Agarda O'zbekiston milliy terma jamoasi 4-0 yoki 5-0 hisobida Kongoni mag'lub etsa, aniq play-off yo'llanmasini hal etadi. Shunga qaramasdan, agar Kongo mag'lub etsa, 3 ochko bilan play-offga chiqishimiz mumkin. 5-6 ta guruhda 3-o'rinni egallagan jamoalar 1 yoki 2 ochko to'plashi mumkin ekan. 4 ta guruhning eng yomon natijaga ega bo'lgan 3-o'rin egalari esa play-offga chiqmaydi.